Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 20-fevral, Sergeli moshina bozori. Bugun Sergeli moshina bozorimizda elektromobillar turadigan qatoridamiz. Bugun bizga Honda MR-V, Volkswagen ID.4, Leopard, BYD, NF elektromobillari chiqdi. Kamera. VD qiyin ev elektromobillarimiz hozircha turibdi. Bundan tashqari Volkswagen ID.4. Xo'sh. Bike. Mana Lavida. O'tgan safar sizlarga ikkita Lavida ko'rsatib olaman. Bittasi sotilib ketibdi menimcha. Mana bitta Lavida. Keyin Bike EU5. Buni narxi 29 ming. Bitta zaryadkada 4-dan 6 km yuradi. Buni narxi. Assalomu alaykum. Narxi nechmi? 24 ming deyapti ekan. O'sh elektromobillarimiz bugun juda ham ko'p. Agar olmoqchi bo'lsanglar, bemalol Sergeli moshina bozoriga kelaverasizlar. Murojaat uchun telefon raqamlari 90349 52 67.